Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana sotiladigan 2 dona xonajim bor. Ayaq qo'llari uzun bo'ladigan narsa. Yemoq ichmog'iga garantiya xonajinlarni. Turug'ini bir ko'rib qo'yasizlar jonivorni. Xudo xohlasa narxi buni akalar 30 million deyapmiz jupiga. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Sigir qilib olaman deganga man tavsiya qilaman. Shved bittasi. Ikkinchisi qorasi ham ayaq qo'llari uzun, chiroyli narsalar ikkalasi ham. Vodiy bo'ylab dastavkalari bor akalar. Yemoq ichmog'iga garantiya. Ana ko'rib ko'rasizlar jigarlar nima deyapti xonajinlar. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Vodiy bo'ylab dastavkasi narxi akalar 30 million kami bor. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Xonajin baqaman degan jigarlar bo'lsa, mana sizlar uchun o'ta chiroyli sigirlar. Yemoq ichmoqlar konkretniy akalar mana. Mana akalar bo'ylari o'lchab, xudo xohlasa metrlab ekanlasini ham bo'ylarini ko'rsatib beramiz akalar mana. Xudo xohlasa bittasini bo'yi 1,10 chiqyapti. Bunisi 1,10 dan balandroq chiqyapti akalar. Ikkalasini ham 1,10 ga olaverasizlar bo'ylarini. Garantiyali xonajinlar.